Iye, darvesh bu. Tilamchilar ham ko'payib ketgan. Hozir haydab yuboraman. To'xta, oddiy tilamchi emas bu. Bunga tishim o'tmaydi. Xo'jayin, hozir haydab yuboraman. Hozir ko'rasiz. Turay. Bu xususiy hudud. Ha, men ketadigan joyda emas, o'zim uyimda o'tiribman, ko'chada. Sandakalarni juda ko'pini ko'rganman. Tur. Men ham sizga o'xshaganlarni ko'pini ko'rganman. Siz faqat buyruq olasiz, lekin o'zingizni shaxsiy fikringizga ega emassiz. Menga qarang. Nima deyapsan? Tan oling. Odamlarni haydaysiz, lekin o'zligingizdan qochasiz. To'g'ri, sen hozir meni haydamoqchisan. Lekin o'zing qayerga ketayotganingni bilasanmi? Yo, uni ham xo'jayining hal qiladimi? Bilasanmi? Men har doim yolg'iz yuraman. Chunki odamlar ko'p, lekin ishonch yo'q. Ko'zlar bor, ko'rmoq yo'q. Quloqlar bor, lekin eshitadigan odam yo'q. Og'ayni, agar iloji bo'lsa, jasadimni ham o'zim ko'mgan bo'lardim. Chunki janozamga kelgan odamlar men haqimda emas, oyoq kiyimi haqida qayg'uradi. Oyog'im loy bo'lib qolmadimikin deb qayg'uradi. Go'yo ular hayot mobaynida toza yo'ldan yurgandek. Ha, darvesh. E, boy aka. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Ha, bu ishchi sizni xodimingizmi? Ha, man senga nima degandim? Ha, Bor, hujjatlarni mashinaga olib bor. Gaplarimdan xafa bo'lish yo'q. Uzr. Mayli, mayli. Menga ruxsat endi. To'xta, A, labay. to'g'risini ayt. Nechta diploming bor? Buncha ko'p narsani qayerdan bilasan? Yaqinroq keling. Ha? Boy aka, meni bitta diplomim bor. Uyam bo'lsa xatolar degan diplom. Men ko'p xato qilganman. Biz kelib ketuvchi to'garak jahon, na boshi ma'lum, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib berolmas. Biz qaydan keldik-u, keturmiz qayon. Ha, odamzod, odamzod.